Cobalt avtomatlari o'tgan zomindan akalarimiz olib keldilar. Putish paket liniya trapa ustunlikda foydalanishga ko'zlangan. Bunga dual rejimli programmasini daroqqa motorga yozib bering. Programma yozishdan maqsad moshinni obrot olishlarini yengil qilish va rasxodlarni ekonom qilish, sakson benzinni chirlamaslik uchun qilinadi aslida. Lekin motorga nagruzka hech qachon berilmaydi bizada. Xohlaganlaringizday qilib programmani moshinni sustainasiga qarab tayyorlab beraman. O'zini moshinni yurgan probegiga, sustainasiga qarab o'zim programmalaringizni darabotga qilib beraman. Korobkasi ham, motori ham ideal bo'ldi. 3000 ograniченияdan oshmaydigan qilib berganmiz, ya'ni mana 3000 dan oshmaydi bu motorlaringizga nagruzka berib, ertangi kunda mana korobkani ham ishdan chiqib kelmasligiga sababchi bo'ladigan narsalar. Ограничение olib tashlaydigan bo'lsa, ограничение olib tashlansa, ertangi kunda bu sizlarning korobkalaring noto'g'ri skor almashtirishi, bo'lmasa drive ga qo'ysalaring, rega qo'ysalaring, talchok bilan urishdi, boshlab kelishi, klapanlar kuyishiga, xullas uni oxiri tugamaydi. Undan qilib mashinani kuchantirganda normalni programma qilib qo'yishga tamom bo'ldi. Mana shuni programma bilan, normalni programma bilan umrini oxirigacha ketadi, xudo xolasa. Programmamizga vechni garantiya beramiz, bir oy, ikki oy garantiya bermaymiz. Vechni garantiya beramiz, yoqmagan joyini klient xohishiga qaratib o'zgartirib beraveramiz. Shu xizmatlar bo'yicha past nomerlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Gazlarini ham shu ratulasiga regulirovkasini qilib berdik.